maydondagi milliarderlar. Tarixda ilk marta o'zbekistonlik futbolchilarning maoshlari ochiqlandi. Paxtakor klubi matbuot xizmati klub futbolchilari, murabbiylar shtabi va rahbariyatining maoshlari va daromadlari bo'yicha ma'lumotlarni ochiqladi. Ma'lum bo'lishicha, klubning eng yuqori maosh oluvchi futbolchilari legionerlar shvetsariyalik Erin Dirdjuk yillik maoshi 1.3 million yevro hamda serbiyalik Dragan Cheran 350 ming dollar hisoblanadi. Asosiy tarkibdagi mahalliy futbolchilarga esa bir xilda yiliga 153 million 120 ming so'mlik maosh tayinlangan. Shu bilan birgalikda futbolchilarga o'yinlardagi ishtiroki va ko'rsatgan natijalariga qarab alohida mukofot pullari belgilangan va bu miqdorlar yillik maoshlardan bir necha baravar, ayrim holatlarda bir necha 10 baravar yuqori ko'rsatilgan. Masalan, jamoa himoyachisi Igor Kremetskiyga 4 milliard so'mdan ortiq mukofot puli chiqarilgan. Shuningdek, Anzor Ismoilov 1.7 milliard, Aziz Turg'unboyev 1.4 milliard, Sardor Sobirxo'jayev 1.4 milliard, Farrux Sayfiyev 1.1 milliard, Sherzod Azamov 1.1 milliard, Eldor Suyunov 1.1 milliard, Abror Ismoilov 1 milliard miqdorda mukofot puli oladi. Paxtakor klubi bosh direktori Adismanning yillik daromadi 588 million so'mni oyiga 49 million so'mni tashkil etadi. Bosh murabbiy Peter Xyustre esa yiliga 350 ming yevro maosh olishi belgilangan. Toshkent shahar hokimi Paxtakor futbol klubi raisi Jahongir Ortiqxo'jayev bilan bundan buyon klubdagi maoshlar va boshqa hisobotlar shaffof tarzda berib borilishi haqida ta'kidlagandi. Ushbu bayonotga mos tarzda Paxtakor asosiy tarkibidagi futbolchilar, asosiy jamoa murabbiylar shtabi va klub rahbariyatining yillik maosh va daromadlari aks ettirilgan ma'lumotni taqdim etamiz. Ko'rsatilgan to'lovlarning aksariyat qismi homiylar tomonidan ajratilgan mablag'lar hisobidan qoplanadi, deyiladi xabarda. Qayd etish kerakki, Paxtakor o'z futbolchilarining maoshlari miqdorini ommaga ma'lum qilgan ilk o'zbek futbol klubi bo'ladi. Klub oldida turgan moliyaviy majburiyatlar shu kunlarda ijobiy hal etilgani, homiylar tomonidan ajratilgan 22 milliard so'm pul mablag'lari hisobidan shu kungacha yig'ilib qolgan futbolchilar, murabbiylar va klub xodimlarining maoshlaridan bo'lgan qarzdorliklar bartaraf etilgani xabar qilingandi. UEFA Ronaldo, Pogba va Locatellining harakatlaridan keyin futbolchilarga murojaat yo'lladi. UEFA Euro 2020 matbuot anjumanlari vaqtida stol ustidagi musobaqa homiylari tomonidan qo'yilgan ichimlik idishlarini chetga surib qo'ygan yoki olib tashlayotgan futbolchilarning harakatiga e'tibor qaratdi. Avvalroq portugaliyalik Cristiano Ronaldo va italiyalik Manuel Locatelli Coca-Cola idishlarini chetga surib qo'yishgan bo'lsa, fransiyalik Paul Pogba esa pivoni stoldan olib tashlagandi. UEFA barcha musobaqa qatnashchilariga homiylik shartnomalari musobaqaning ajralmas qismi ekanligi va ular Yevropada futbolni, shu jumladan ayollar va bolalar futbolini rivojlantirish uchun xizmat qilishini eslatib o'tmoqchi, deyiladi tashkilot bayonotida. UEFA direktori Martin Kallining so'zlariga ko'ra, eng katta muammolar Ronaldoning harakatlari bilan bog'liq bo'ldi. Ammo tashkilotchilar, futbolchilar buni o'z qarashlariga asoslangan holda amalga oshirganini to'g'ri tushunadi. De Bruyne jarohat haqida. Yuzimning chap tomoni hech narsani sezmayapti, lekin eng muhimi men futbol o'ynashim mumkin. Belgiya terma jamoasi yarim himoyachisi Kevin De Bruyne Chempionlar Ligasi finalda Chelsiyaga qarshi qanday qilib jarohat bilan o'ynashi haqida gapirdi. Yuzimning chap tomoni umuman hech narsani sezmayapti. Mening asabim juda ko'p azob chekdi va tiklanish 6 oy davom etishi mumkin. Bu yoqimli tuyg'u emas, lekin eng muhimi men futbol o'ynashim mumkin. So'nggi 2 oyda ko'tarilish va pasayish kuzatilgan, ko'plab yengil jarohatlar bo'lgan Daniyaga qarshi o'ynay olganimdan xursandman. Ba'zan boshim bilan yakka kurashlarda qatnashishdan qo'rqaman, lekin bu normal holat. Jamoaga yordam bera olganimdan xursandman, ammo 90 daqiqa maydonda o'tkazishga tayyormanmi? Bilmadim. Finlandiya bilan o'yindan keyingi holatni yana bir bor baholaymiz. Biz allaqachon play-offga chiqdik. Shuning uchun tanam qanday harakat qilishini ko'ramiz, degan De Bruyne. Kuniga 37 million maosh, har goli 1,5 milliard so'm. O'zbekistonda eng ko'p haq olayotgan futbolchi haqida. O'zbek futbol tarixida ilk marta Paxtakor futbol klubi rasmiy sayti jamoa futbolchilari va murabbiylarining yillik maoshlari va mukofot pullari miqdorini rasman e'lon qildi. Unga ko'ra,
Toshkentliklar safidagi shvetsariyalik hujumchi Eren Derdyuk hozirgi kunda O'zbekistondagi eng ko'p maoshli futbolchiga aylangan. Eren Derdyuk 2019-2020 yilgi mavsumda Turkiyaning Göztepe klubida bor yo'q 5 o'yinda maydonga tushib, umuman gol ura olmagach, uning Turkiyadagi 5 yillik faoliyati yakuniga yetdi. Ko'p o'tmay Paxtakor bosh murabbiy Shota Arvelatsi taklifi bilan 33 yoshli forward 2020 yildan O'zbekistonda faoliyat boshladi. Paxtakor bilan 2 yillik shartnoma imzolagan Derdyuk o'tgan mavsum Superligada 22 o'yinda 9 ta golga mualliflik qilgan bo'lsa, joriy mavsum 3 ta gol kiritgan. Aslida ichki turnirlardagi g'oliblik emas, Osiyo Chempionlar Ligasidagi maqsadlar uchun taklif etilgan qimmatbaho legioner 2 mavsum davomida OCL bahslarida bor yo'q 3 ta golga mualliflik qildi. Paxtakor ichki turnirlarda tengsiz jamoaga aylangan bo'lsa-da, xalqaro maydonda karomati ko'rsata olgani yo'q. Ya'ni hujumchi O'zbekistonda olayotgan maoshini oqlaganichi yo'q. Taqqoslash uchun Derdyuk 2020 yildan buyon yillik 1 million 300 ming yevro, aynan kurs bilan 13 milliard 741 million so'm maosh olmoqda. Bu oyiga 1 milliard 145 million so'm degani kuniga 37 million 646 ming so'm, soatiga 1 million 568 ming so'm, daqiqasiga 26 ming 143 so'm demakdir. Eng ko'p maoshga ega futbolchining Superliga o'tgan mavsumda kiritgan 9 ta golning har biri o'rtacha 1 milliard 526 million so'mdan tushgan bo'lsa, joriy yilning yarmigacha Superligada 3 ta gol urgan nomdor forwardning har bir goli o'rtacha 4,5 milliard so'mdan to'g'ri kelmoqda. Ma'lumot uchun, Paxtakor tarkibida yetakchi ham hisoblanmaydigan Derdyukning yillik maoshi aksariyat Superliga klublarining 1 yillik, Pro Liga ayrim klublarining esa 2 yillik byudjetiga teng mablag'dir. Ramos Italiya klubi bilan aloqaga chiqdi. U yangi klubida 2 yilda 30 million yevro maosh olmoqchi. Real'dan ketish haqida e'lon qilingan himoyachi Sergio Ramos yangi klub izlamoqda. Jurnalistlarning xabar berishchi, ispaniyalik himoyachi Milan bilan aloqaga chiqqan. 35 yoshli himoyachi yangi klub bilan 2 yillik shartnoma imzolab, yiliga 15 million yevro maosh olmoqchi. Bundan tashqari, u o'tish uchun 20 million yevro olishini xohlamoqda. Varan Euro 2020 dan so'ng Real'ni tark etadi. Fransiya himoyachisi Rafael Varan 2020 yilgi Yevropa chempionati tugagandan so'ng Real'dan ketishini e'lon qildi. Manbada aytilishicha 28 yoshli futbolchi 2022 yilning yozigacha imzolangan shartnomaning yakunlanishini kutmasdan shu yilning yozida klubini o'zgartirmoqchi. O'tgan mavsumda Varan qaymoq rangliklar safida 31 o'yinda maydonga tushib 2 ta gol urgan. Farrux Sayfiyev Turkmaniston bilan o'yindan keyin Abramov qolishimni aytdi. Natijaga u javob beradi. Paxtakor klubi himoyachisi Farrux Sayfiyev milliy terma jamoamizning Saudiya Arabistonidagi o'yinlarda qatnashgan tarkibidan chetga chiqib qolgani keng jamoatchilik tomonidan tanqid qilindi. Ko'pchilikning nazarida Sayfiyev terma jamoamizga kerak edi. Ayniqsa uning qanotda Jaloliddin Masharipov bilan bir-birini juda yaxshi tushunib o'ynashi terma jamoamizga asqotishi tabiiy edi. Biroq Vadim Karlenovich nimagadir uni tarkibdan chetda qoldirishga qaror qildi. Bu esa futbolchining o'ziga ham yoqmagani turgan gap. Boisi Farrux milliy termamiz safida muhim uchrashuvlarda maydonga tushib, bosh jamoamizga yordam berishni juda xohlagandi. Assalomu alaykum. Toshkentda Turkmaniston terma jamoasi bilan o'ynaganimizdan keyin Vadim Karlenovich mening qolishimni aytdi. Tarkibga kimni jalb qilishni va kimni qo'shmaslikni murabbiy hal qiladi. Shunga qarab natijaga ham murabbiy javob beradi. O'yinda ko'rinib turgandiki, Saudiya Arabistoni terma jamoasi bizdan kuchliroq edi. Har tomonlama. O'zgarishlar baribir o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmadi. Ammo o'yin uslubimiz o'sha-o'sha, masalan, oldin qanaqa o'ynagan bo'lsak, hozir ham shunday davom etyapti.